Birodarlar, 9-iyul sanasiga mahkamiz mana shu holatda silosimiz. Dumbillari juda zo'r, ajoyib holatda dehqon ayamasdan mehrini bergan. Ko'rib turibsizlar, mana nihoyatda zo'r. Aytisham qiyin mana. Zo'r holatda kecha chiqargan videomizni ko'rganlaring bo'lsalarim, mana shu Makka qoldi xolos. Holati zo'r. Har xil narxlarda bor. 400 so'mdan boshlanadi. 400, 500, 600 holatiga qarab. Bu endi yerda ichida 550 so'm dastlabki xizmatini kelishamiz. Dehqonni qilgan mehnatiga bittadan laykni bosib, obuna bo'lib qo'ysalaring, kundaligi narx aytilaveradi. Narx har xil, holatiga qarab Makka narxlari chiqaveradi aka. Telefon qilaverasizlar, bizning kanalga obuna bo'lib, podpiska bo'lish esdan chiqmasin. Narxlar kundaligi kunda aytib boriladi. Qanday yerga tushdik, holatlari qanaqa aytib borilaveradi. Jonlaring sog' bo'lsin.